Assalomu alaykum, do'stlar, qandaysizlar, yaxshilarmi, den sog'lig'inglar yaxshimi? Menga паровой qilasizmi deb chiqib ketdi, do'stlar. Biz отделка ni ichida qilib o'tib ketamiz, qilamiz. Biz под ключ qilamizda, alohida паровой ga bora olmaymiz, to'g'risini aytayin. Bizga tushgan заказ ga qarab turib, masalan, ichida паровой bo'lsa, qilib o'tib ketamiz shuni. А так bu yoqdan alohida паровой ni o'zi bo'lsa, bora olmaymiz. O'shanday, do'stlar, паровой ni o'zi bo'lsa, bora olmaymiz. Biz полный под ключ qilamiz, do'stlar. Под ключ ni ichida nimalar kerak deganlar, misoli, паровой bo'lsa, паровой uyni ichiga kirgizib qo'yamiz. Shu remont qilib, полный, xohlasin klassika, xohlasin pol klassika, xohlasin простой remont, shu remontini qilib bergani video chiqaramizda. Biz remontlarni qilib beramiz. Misoli, душевой qildiram deganlar bo'lsa, ikki etajlarda ba'zi birlarda ikkita душевой bo'lib qoladi, ba'zi birlarda bitta душевой bo'lib qoladi, паровой bo'lib qoladi, паровой lardan qilamiz. Misoli, g'isht urib qo'ygan, tomini yopib qo'ygan, boshqa hech taka bo'lmagan, o'shanday remontlarni полный qilamiz, elektrikasidan tortib to shuvoq, шпаклёвка, pol, потолок, eshik установка, lyustralarni osib, gilamini olib kelib bersa, shunday solib beramiz, yashayveradigan qilib qo'yamiz, do'stlar. Kanalimizga kelsanglar, do'stlar, подписаться bo'lib, qattalib qo'yishni unutmanglar, do'stlar. Sizlar, biz qo'limizdan kelgancha sizlarga поддержка qilamiz. Masalan, подписчик bo'lsanglar, скидка qilib beramiz, qo'limizdan kelganicha скидка qilib beramiz, do'stlar. Kanalimizga kirsanglar, qattalab qo'yglar, do'stlar. Sizlardan поддержка bo'ladida bizga.